Bu qaysindan, bu qaysini bolasi? Bu bitta kalsovni bolasi bor. Ana oqlashinikimi haligi? Ha, bitta oq bilan bitta qora kalsovniki. Kalsi Koreyada bu. Bittasi uni qora. Andijondagini ko'rdi bolalar. Ko'rdi bolalar unda. Chempion. Buni ham bo'yi bor, ko'rdi ham. Ikkitani ko'rsa yaponcha, o'zinikini qo'shib qo'ygan. Ha, ikkita o'zini. Udarlarini borda bitta. Bah, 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 bah. Kalsovda Kalsovda olib ketdim Usmon akam bolaga o'shanda o'zida. Bu kurkullab yuribdi. Kurkullab qoldi bu. Bah. Kel baqa. Bah. Moli Andijondaymi xo'roz? Ha, Andijonda xo'roz. Bah, bah, bah. Buni bo'yi bor hali, cho'jaligida urushgan, a? Yo, yo'qmi? Mana uniki. Xo'jani oxir tulaydi. Tulaydik. Ahmadim debdi uni video. Beh, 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 beh. Uniki bu. Bular bari. Boladanglar hamma chempionlar qo'yilgan. 5 kilolik bular. 5 kilo 200. Rossiyaga ketdi-ku, o'shani otasida mana shu. Ha. Rossiyaga ketganda ham hozir video qildim uni ham. Mana shuni otasi mana shu.